Trenddagi Dubay shokoladi. Sotib olishga qornim og'rib, o'zim tayyorladim. Sizlarga ham o'rgatib qo'yaman. Birga bir o'xshab chiqadigan katayef xamirlari bilan birgalikda. Va bonusiga trend bo'lishi kutilayotgan дубайский клубниковый шоколад. Katayef xamiri uchun un, kraxmal, suv, o'simlik yog'i. Yaxshilab aralashtiramiz va yanada mayinroq bo'lishi uchun сито dan o'tkazamiz. Мешок uchini kichikroq teshinglar, shunda katayef xamiri yanada ingichkaroq bo'lib, birga bir o'xshab chiqadi. Qizib turgan tovada xuddi videodagidek pishirib olamiz. Tayyor katayef xamirlarini kesib, tillarang bo'lgunga qadar sariyog' bilan qovurib olamiz. Tayyor bo'lgan katayef xamirining ustidan фисташковый pasta solamiz. Pastani o'zingiz tayyorlasangiz ham bo'ladi. To'liq retseptini описание da yozib qoldiraman. Shokoladni suv hammomida eritib olamiz. E'tiborli bo'ling, eritayotgan idishingizda umuman suv bo'lmasligi kerak. Endi pulimga shokolad qolib, uni ham sotib olamanmi deb o'tirmasdan, uyimda bor qoliplarga solib surilgan shokoladni qotirib olib, ketidan фисташковый katayef xamirlarini solib chiqamiz. Va yana ustidan shokolad qo'yamiz. Qotgunga qadar клубниковый шоколад tayyorlaymiz. Yaxshilab yuvib quritilgan клубника ni shokoladga botirib, so'ngra katayef xamirlaridan surib chiqamiz va shokolad bilan bezak beramiz. Tayyorlasanglar, расход 200 mingga ham bormas ekan. Qalay, sizlarga video yoqdimi? Agarda yoqqan bo'lsa, marketing qurbonlariga yuborib qo'yinglar.